Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Xabaringiz bor, biz o'zimizning YouTube kanalimizga buxgalteriya sohasida ishlovchilar uchun bir qator video materiallar qilib joylashtirib kelmoqdamiz. Bugun sizlarga hozirgi kunda aktual masala hisoblangan shot fakturalar qizil bo'lgan holatda qanday qilib yashilga o'tkazish mumkinligini ayrim misollar bilan ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Aytaylik, siz shot faktura yuborganingizda, o'z kontragentingizga shot faktura yuborganingizda mana shunaqa qizil bo'lganda, u kontragentingiz tabiiyki o'sha shot fakturadagi qo'shilgan qiymat solig'i summasini hisobga ola olmaydi. Keyin o'zidan u kontragentingiz sizga shot fakturani bekor qilib yuborishi ham mumkin. Shot fakturangizni NDSini zachetga ola olmagandan keyin o'zidan shot fakturani qabul qilmasligi ham mumkin. Xo'p, bu shot fakturani yashilda yo'q qilish, nima sababdan qizil bo'lishi bilan bog'liq bir qator faktorlar bor. Ya'ni korxonani reytingi baland bo'lishi va shunga o'xshash bir qator faktorlar bor. Ularning ichida eng masalani tezroq hal qiladigan usulini ko'rsatmoqchimiz. Masalan, o'sha shot fakturadagi NDSni to'lash orqali shot fakturangiz yashilga o'tishi mumkin. Ya'ni o'sha shot faktura sizda qizil bo'lib turgan shot fakturangizni, mana bu shot fakturani, shot fakturadagi NDS summasini baribir bu byudjetga to'lanadi. O'sha summani to'lab siz bu shot fakturani yashilga o'tkazishingiz mumkin. Xo'p, qanaqa to'lashi mumkin desangiz, u uchun may 3 solig'iga kirish kerak bo'ladi. May 3 solig'iga kirgan payti mana bu hisob ma'lumotlari qismiga o'tasiz. Ya'ni korxona nomiga bitta bossangiz, mana shu joyda elektron hisob faktura xavf darajasi degan joy bor. Mana shu xavf darajasiga o'tsak, bizada mart oyi turgan bo'ladi va xarid shot fakturalari, sotuv fakturalari bor. Bizada hozirgi fakturalarimiz, mana e'tibor qiladigan bo'lsak, hozir bizada asosan chiqayotgan sotuv fakturalarimizda yuqori riskli shot fakturalar mavjud. Vaholanki korxonani faoliyati xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanadi. Qanaqadir tovar olib sotib, boshqacha tovarlar nomuvofiqligi va hokazo unaqa holat kuzatilmaydi. Demak, sotuv hisob fakturalariga o'tamiz. Agar xarid bo'ladigan bo'lsa, xarid fakturalariga o'tamiz. Bizda hozir sotuvda muammo bo'lgani uchun fevral oyini tanlaymiz va reyestrni tanlaymiz. Reyestrni tanlagan paytimiz bizda hamma o'sha muammoli fakturalarimiz kelib chiqadi. Mana sizlarga ko'rsatgan fakturamiz ijara bo'yicha bitta korxona misolida edi. Mana boshqa korxonani oladigan bo'lsak, aytaylik, bironta korxonani mana shu qizil to'lanmagan degan holatdagini kirasiz va to'lash tugmasini bosasiz. Shot faktura raqamini kiritasiz. Tepada QQS summasi turgan bo'ladi va bu yerda ham QQS summasi hammasi avtomat shakllanadi. E'tibor qiling, mana bu joyda hisob fakturani unikal raqami turgan bo'ladi. ID raqami, unikal raqami turgan bo'ladi. Va bu yerda kontragent, bu yerda siz to'layotganingiz uchun sizni ininingiz turgan bo'ladi. Mana shunaqa tartibda turgan bo'ladi faktura. Bu fakturani Didoxdagi fakturalaringizdan solishtirib olishingiz ham mumkin. Demak, hozir biza qaysi kontragent tanladik? Mana ortga borib, mana bu nomli kontragentni tanlabmiz. Xuddi shu kontragentni bu yoqdan ham topamiz. To'g'ri to'layapmizmi tekshirib ko'rish uchun. Mana o'sha kontragentimiz, e'tibor qiling, bu yerda ham risk darajasi yuqori turibdi. Va mana bu joyda shot fakturamizni unikal raqami F30 oxirini tekshirsak, mana F30 va mana shu summani to'lash orqali
to'lov tugmasini bosamiz. Faktura raqamini kiritamiz. To'lovni bosamiz. Summalar hech narsani o'zgartirmaymiz. Davom etishni bosamiz. Bu yerdagi ko'rsatilgan summa bizani KKSdagi zachет summamizdan emas, bankimizdan yechib olinadi. Shuni hisobga olishingiz kerak. Ya'ni KKS zachetimdan yechib olinadi deb o'ylamang. Bu yerdagi summa fevral oyidan bu yerdagi summa hisob raqamingizdagi pullardan yechib olgandan keyin ko'rinadi. Ya'ni to'lagan summamizni mana hozircha to'lanmagan, lekin men bu to'lovlar reyestrida qo'ygan platyoshkamiz ko'rinadi mana. Yuborildi bo'lib turibdi. Bank tomonidan to'langan degandan keyin bizning fakturamiz yashilga o'tadi. Mana boshda ko'rsatgan faktura yashil bo'lgan faktura, qizil bo'lgan faktura, uzr. Mana buni hozir sizlarga aytadigandek qilib bu videodan oldin to'laganimizdan keyin mana yashil holatga o'tgan. O'sha faktura mana B38895 unikal raqami B38895. Mana shu holatda yashilga o'tkazishimiz mumkin. Bundan tashqari yana qizil bo'lishini nima faktorlar, nimaga aynan qizil bo'lishini hozir bunga aniq to'liq ma'lumot yo'q. Hozir soliq organlarida ham ma'lumot olmoqchi bo'lganimizda bu test rejimida ishlayotganligi, hali to'liq ishga tushmaganligi, aniq sababi nimada ekanligini ko'rsatib berolmasligi haqida ma'lumot berdi. Biz bu ma'lumotlar aniq bo'lishi bilan aynan boshqa faktorlari bo'yicha ham video materiallar qilib joylashtirib beramiz, xudo xolisa. O'ylaymizki, berilgan ma'lumotlar siz uchun foydali bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting, kanalimizga obuna bo'ling. Agar sizda fikr, taklif, mulohazalar bo'lsa, fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. Rahmat, sog' bo'ling.